Narxlar tashiydi deganimizda ko'pchilik obunachilarimiz yo tushmaydi deb juda ko'p kommentariyalarga sabab bo'ldi. Sizlar bilan shu bugungi narx-navo haqida gaplashamiz. Hozirgi kundagi ommabop mashinalardan 3 tasidan taqqos qilamiz. Birinchisi Cobalt, ikkinchisi Gentra, uchinchisi BYD Champion. Misol uchun Cobalt avtomashinasi yanvar oyida yangi pachka 2024-yil avtomashinamiz $13.500 ga sotilgan edi. Hozirda $12.000 AQSh dollarigacha tushdi. Gentra esa 2023-22 yil Gentralar 15.5-16.000 sotilgan edi. Hozirda $13.000 gacha tushdi. O'zimiz 12.900 ga ham sotdik. BYD Champion avtomashinasi yanvar oyida 29.000 dan 31.000 gacha edi. Hozirda 24.000 dan 26.000 gacha tushdi. Bu degani katta mashinalar 5-6.000, ommabop Gentra, Cobalt, Nexia 3lar esa $2.000-2.500 gacha farq beryapti. Pasayishda davom etyapti. Ushbu videoni avtomobil xarid qilaman degan do'stingizga tashib, bizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.